Orqamda turgan королева fasonlarimizni sizlarga premium komfort variantini ko'rsatib bermoqchi edim. Shahodat qo'li bo'shamayapti klientlardan, to'g'risi. Mana hozir bu yoqda klientlarimiz bor. O'zim sizlarga ko'rsatib berib keta qolaman jimgina. Hozir bu yerda mana королева fasonimizni premium varianti havo rangi, бежевый si va qorasida наличие da bor. 48 razmerdan bularimiz, faqat заказ asosida 60 razmergacha olyapmiz. Bularni серый, розовый rangidan vitrinada qolmadi, chunki sotilib bo'lindi. Bu ko'ylagimiz ручной работа 100%. Oldidagi рабочий hamma tumachasi, ustini yechib tashlasa, ichidagi baza ko'ylagini o'zini kiysa ham bo'ladi. Королева fasonimizdan materiali bilan farq qiladi va ручной работа sidan farq qiladi. Bu ko'ylagimizni mana premium komfort varianti, komfort variantida shunaqa toshlar bilan ishlangan materiali, baza ko'ylak A formada ishlangan. Bu ko'ylagimiz esa 50 dollar, qizlarjonlar. Shunda narxda farqlanadi va клей da ishlatilingan bular. Bular ручной работа da tikilinmagan, faqat клей da yopishtiriladi. Клей ga ham mustahkam qilib yopishtiriladi. Va королева fasonimizni кружева si kamroq variantida chiqarganimiz ham bor. Bunimiz ham клей da yopishtiriladi. Bunimiz 850 ming va premium varianti esa 1,5 million so'm.